har xil turdagi mahsulotlar bor. Nima bo'lsa kelaverasizlar. Alyaskalar bor, 2000 mana. Dollarsa 55 mingdan. Mana uzunlari bor mana. Bular 70 mingdan sotyapmiz. Assalomu alaykum. Hurmatli kanalimizning a'zolari, mana mas sezonlarimiz boshlandi. Narxlari bilan bir qator tanishtirib bersak. Aha, aka. Qanaqa bo'ladi? Mahsulotlarimiz aka, mana shu tepadagi qatorlarimiz 30 ming berilyapti, ichim mehlilarimiz aka. Pastkilarimiz aka 25 ming so'm. Mana mehsizlarimiz bor 45 ming so'm aka. Mana ular mana murskoylar. Teri aka. Orat namozga. Aha. Bularimiz aka 55 ming so'm tepadagi qatorlarimiz aka. O'rtadagilarimiz 75 ming so'm aka. Etik teri, tahorat, namozga bo'ladi, xudo xohlasa. Pastkilar qanaqa aka? Pastkilarimiz aka 45 ming so'm aka. Ularimiz karpan aka. Ularchi bularmi? Eng pastki. Bular hammasi etik teri, yaxshisidan aka, terilarimiz. 65 ming so'mdan bularimiz aka. Bu barralilarimiz bor, 70 ming so'm ayollarga aka. Mana. Terili. Me. Alara 2 qavatli. 2 qavatli aka, zo'r aka. Xohlasa yaxshi. Yo'qdagilar qanaqa bo'ladi? 6 teri mana. 2 ta bo'l. Mol terilarimiz mana. Mix ichigacha. Bular nech pullar? Bularimiz 65 ming, 70 ming. Kelaverasizlar, yo'lda qilib beraveramiz. Tagi chamli mana. Bu ham mol teri, ham yo'q mol teri, tagi cham. Bu ham yaxshi toza narsa. Xudo xolasa behijolat. Kelinaveradi, ko'linaveradi, yana olinaveradi. Duolasa 100% tahorat namozi bo'ladi. Bu ham shunaqa. 70 ming, 65 ming. Ayollarimizga mana kelinlarga, onaxonlarga, hojona hojotalarga ko'linaveradi. Ha. 60 ming so'm. 60 ming so'm. Mehsizlari bor arzonroq. Yana kelib ko'rilaveradi. Kela kelinib ko'rinib tanlab olinaveradi. Obodo xaridorchisi. Ha, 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 ha. Yana nimalar bor? Kalaka. Optimga ham gaplashaveramiz. Optim olaxonlariga. Kalaklarimiz tosh anaqa Qo'qondiki. Ligaluksiga. Yaxshi kalaklar. Dog'lasa zo'r. Tepasi yirqa o'zgarmaydi. Kilo junkalach. Yaxshi. Puli 30 mingdan. 30 mingdan. Ko'p olganga dastavga ham bor. Mana detskilarimiz. Detski alashalarimiz mana 20 ming so'mdan. Barrali chijun buni ham. Alyaskalarimiz mana Rossiyaga ketyapti turgan fuqarolarga, ham yurtlarimizga mana Alyaskalar bor, ichim yo'q mana. Dollarsa 55 mingdan. Hamma razmeri bor. 39 dan 46 gacha bor razmerlar. Mana ipligi bu, mana Alyaska Rossiyaga bo'ladi. Mana shu yerda ham Rossiyani sovg'a bo'lib ketdi. Kelinglar. Bu ham 55 mingdan aka. Xitoy paypoq mahsulotlarimiz bor mana. Mana. Xitoy paypoq mahsulotlarimiz bor mana. Mana. Kilora ichlar nachos mana. Issiqini. Patinka bilan, sapoy bilan kiyilaveradi. 25 mingdan tayyor. O'zi yuradi. Manzilimiz Pajarni ko'cha Asaka vokzalining yo'l parasi. Kelaverasizlar.
optim narxlarda beraveramiz. Mana klientlar keldi mana. Savdolar bo'lyapti. Ayketdi. Tez yordam ayket. Necha razmer tog'a? Ha, berdi. Bo'ldi. Chop beraymi tog'a? Ko'rgan sirab kelaman deb, hop. Mana stol, keling. Keling, hoji buva. Bo'ldi, bo'ldi. Mana stollarimiz. Hop. Voy. Buntulan kiyuvchi. Ko'ribsizlar. Bizda har xil turdagi mashinalar bor. Kelishilgan narxlarda qilib beramiz. O'zimiz ishlab chiqarilgan mahsulotlar. Ismim Ahmadjon. Mashin har xil turdagi mashinalar bor. Nima bo'lsa kelaverasizlar. Aziz kuzatuvchilar, aybga buyurmasizlar, texnik nosozlik sababli ushbu videoda ovoz yozilmay qoldi. Ko'rishimiz mumkin, bu yerda mana barcha turdagi mashinalarni arzon optim narxda topasizlar. Optim deganimki, bu akalarni o'zlari usta ekan, bozorlarga optim narxlarda mashinalarni tarqatar ekan. Mana ayollarga, erkaklarga, yoshlarga har xil mashinalarni topishimiz mumkin. Agar siz ham bu yerdan mashina xarid qilish istagida bo'lsangiz, dostavkalari bor, xudo xohlasa, telefon raqamlari mana ekranning pastida yozilgan, bemalol qo'ng'iroq qilib ma'lumotga ega bo'lishingiz mumkin. Telpak olmoqchi bo'lsangiz ham, shu Massi bozori yonginasida Telpak bozori bor. Mana bu yerda har xillaridan bor. Xudo xohlasa, sifatli telpaklarni bemalol topishingiz mumkin. Telefon raqamlari mana yozilgan. Mana bizning mahsulotlar kelaverarsa, mana mahsulotlarimiz mana erkaklarga tikilgan bular, mana ular mana 60 mingdan sotyapti bularni. Mana ayollarniki mana 65 mingdan. Mana uzunlari bor mana, bular 70 mingdan sotyapmiz. Mashinaqa xaridorlar kelsa, mana sotib olamiz mashinalarni. Teri, haqiqiy teridan bo'lgan bular. Ayollarga mo'ylar machalkali bular. Mashinalarni mana sotib olamiz kelsalar, mashinada mana. Mana yerda telpaklarimiz ham bor mana. Mana o'zimizdan chiqqan telpaklar bular. Mana 300 mingdan 400 minggacha bor. Mana bu yoqdagisi mana telpaklar deydi, qulog'i chodaqon deydi bularni. Mana 1 milliondan 3 milliongacha bor mana telpaklarimiz ham mana. Xaridorlar bo'lsa kelaverasizlar, har xili bor. Rossiyadan kelganlari bor telpaklarni. Xudo xolasa shettamiz doim. Shukr degan. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yaxshilikda ko'rishaylik.